Ha, jiyan shimildirig'ing ostida tirishchan tinchlikmi? Tog'a, kecha men shu bog'da sevgan qizim bilan yuruvdim. Bitta tilanchi kelib shunaqa yopishib olsa bo'ladimi? Ketmaydi, asabni buzib, sharmanda qilib tashladi. Mayora jiyan, men senga anti gadoy degan uchta stil bor, o'rgatib qo'yaymi? Qanaqa stil u? Gadoylarga qarshi. O'rgataymi? Mayli, mayli. Baqayotchi. Jiyan, men senga anti gadoy stilini o'rgatishimni oldin senga bitta stil yaratishimiz kerak. Mana chochchangni to'za jiyan. Mana tugmachalaringni yechki, mana soatchangni olib qo'y, cho'ntagingga sol. Oyog'ingni shimani gluten hidi kelgan paypog'ingni ham yechib yubor. Tilanchilar shunaqa bo'ladimi? Jiyan, o'zbek kino ko'rmaganmisan? Hamma gadoy shunaqa bo'ladi. Mana ko'rinishing yaxshi jiyan, xuddi gadoyni o'zi bo'libsan. Mayara, ro'molchang bormi? Bor. Ol ro'molchangni. Ha, kuyov ro'molchayu sol. Qayerga? Ikkovlarni yo'lga solasan-da. O'tiramanmi? Yo, yotasan. Bo'ldim tog'a, endi nima qilaman? Mayara jiyan, cho'ntagingda bor pulni olib ro'molchang ostiga to'k. Pulim bo'lganda gadoychilik qilarmidim? Ey qo'ng'izcha, marketing bu, pulingni to'kkin mashikka, asabni buzarmay, plos. Nima yara? Tilan. Sadaqa qiling. Emas. Ana ikkala ko'zingni bunday qarachig'iga olib kelib so'ramdi, yaxshilab. Tilan! Sadaqa qiling. Ya yarang, oyog'ing ishlamaydimi? Yo, singan. Chatoq bo'lgan ekanda, ha? Yugurolmayman ham. Quvolmaysiz-hamda. Mana 2000 mana sizga. Rahmat. Salomat bo'lavering. Buni ham olavering. To'xta. To'xta. Endi mana qara jiyan, anti gadoy stilini ikkinchi varianti. Mana bunaqangi bog'larda sevgan qizchan bilan skameykada maza qilib o'tirganda gadoy kelib senga hidalik qilgan bo'lsa, mana shunday yo'l tutasan. Yuring jonim. Men senga aytganim yo'q, ayolingni qilmay o'lsin, so'tak. Hayolingda. Jonim qani yuringchi? Nima? Sadaqa qiling deyapman. Shu to'g'ri aytsangiz bo'lmaydimi? Behiga tiqilib qolgan odamga o'sha qilish. Mana yaring. Siz menga sadaqa qiling, tushundingizmi? Mana qizga kelishiga rasxod, taksisiga rasxod, shokolatiga rasxod, guliga rasxod, ertaga zaksda o'tsa zaksiga rasxod, undan keyin to'yga rasxod, to'ydan keyin balavularni pampesiga rasxod. Ancha qiynalib qolgan ekansiz. Hozir mana aka. Basharangizni nima qilib kelaverar ekansiz? Texnikasi mana o'laydi qizcha bilan o'tirganda. Mana jiyan, anti gadoy stilini 3-varianti. Ha, o'sha uzoqdan gadoyni ko'rasan, ha? Aha. Senga qarab kelyapti. Aha. Sana bunga qarab borasan. Yugurasan, tezlashasan. Agar mabodo qochmagan bo'lsa, shart tilanasan. Sadaqa qiling, sadaqa qiling, sadaqa qilib yuboravering. Sadaqa qilib yuboravering, Tog'a. Pulimni bering tog'a, ikkita texnikada olib qo'ydingiz ikkita pulimni. Qaysi pulingni berishim kerak? Oldingiz-ku pullarimni. Ha, sen mana shunaqa joylarga olib kelib doim shunaqa qilyapsan, jiyanmi? Yo'q, men hech qanday puling yo'q menda.